assalomu alaykum aziz do'stlar men alisher sodiqov germaniyaning savdo sanoat palatasining o'zbekistondagi vakiliman va sizlarni bugun auzbilding yo'nalishi bilan tanishtirmoqchiman hammanglar albatta birinchi savol berasizlar auzbuilding o'zi nima u bugun men sizlarga to'liq javob va ma'lumot berishga tayyorman hammanglar bilasizlar albatta germaniya yevropa hududida bu eng in rivojlangan industrial davlat hisoblanadi va germaniyaga yilma yil iqtisodini ushlab turish uchun va germaniyani ko'p kompaniyalarini zavodlarini ishlatib turish uchun albatta ish kuchi kerak qanday de ish kuchi degan savolga javobim tayyor bu ausbildung ya'ni kasbiy ta'lim bilasizlarmi nemislar hamma narsani juda ratsional tomonidan qabul qilishga harakat qilishadi Ausbildung degan programma ko'p yildan davomida germaniyada juda rivojlangan ular chet mamlakatlarda yashaydigan bolalarni nemis tiliga o'rgatib o'zini mamlakatiga olib ketib o'qitishga harakat qilishadi ulardan mutaxassis chiqarish uchun misol qilib sizlarga mercedes kompaniyasini ish jarayonini chizib berishga harakat qilaman butun germaniya bo'yicha mercedes zavodning juda ham ko'p filiallari bor va har bir filial qaysidir yo'nalish bo'yicha zapchast chiqaradi mercedes zavodiga yilma yil mutaxassislar kerak lekin afsus dunyo bozorida mutaxassis topish bu juda qiyin masala shuning uchun ular o'zlari olib o'zlari tarbiyalashadi bu narsaga kirish uchun nima kerak degan savolga birinchi javobim bu nemis tili qaysi darajada deb so'rasanglar b ayns ya'ni b bir o'rta holda hozir metodikaga qarab bizni yoshlarimiz b bir darajasigacha sakkiz o'n ikki oy davomida b birgacha chiqishyapti bu albatta bog'liq intensiv yoki ektensiv motivatsiyasi qanchalik lekin motivatsiyani qo'shib berishga biz harakat qilamiz mercedes albatta germaniyada yagona kompaniya emas butun germaniya hududida 3 millionga yaqin kompaniya va predpriyatiyalar ish yuritishadi va har bir predpriyatiyaga har bir zavodga albatta ish kuchi va mutaxassislar kerak aslisida auzbildingda uch yuz oltmishta kasb hunar bor buni orasida nafaqat mexatronika balki turizm meditsina eng keraklilaridan bittasi bu it hisoblanyapti hozir va boshqa boshqa yo'nalishlar ham bor auzbilding bu o'rta holda ikki uch va to'rt yil davomida o'qish va ishlash ishlash degan so'zni biz bekorga ishlatayotganimiz yo'q bu yerda aslisida o'qish bilan praktika birlashgan bo'ladi ya'ni mercedes zavodiga yana qaytamiz misol uchun yosh bola o'n sakkiz yoshiga kirgan va nemis tilini b bir darajasigacha o'rgangan germaniyaga ge keldi mercedes yoki boshqa kompaniyalarning taklifi bo'yicha uni birinchi kundan o'qitib boshlashadi va shu zavodni o'zida praktika o'tishga qo'yishadi bu degani u bola uch kun o'qib ikki kun ishlashi mumkin yoki uch kun ishlab ikki kun o'qishi mumkin bu дуальный sistema образования deyiladi natija shunga yarasha juda tez bo'ladi sizga bekordan bekor vaqt yo'qotishga chora qolmaydi va undan tashqari mana shu bolalar ishlagani va o'qigani uchun germaniya hukumati oyma oy, oy ming yevro oylik to'laydi yoki stipendiya ham desa bo'ladi bu narsani ming yevro nimaga yetadi degan savolilarga javob berishga tayyorman ming yevro germaniya uchun ham bu anchagina mablag' ya'ni yeyishiga yurishiga kiyimiga bu pul to'liq yetadi undan tashqari ham pul topsa bo'ladimi degan savolga albatta bo'ladi chunki bu mablag' kvalifikatsiyangiz oshgan sari sizlarga ikki yuz yuz va 300 yuz yevrogacha yilma yil oshib borishi mumkin yana takrorlayman kasb hunaringizga qarab harakatingizga qarab Plus tomonlaridan eng muhim joyi bu ausbildingga 2, 3 va 4 yil qatnashib bo'lganingizdan keyin sizga diplom beriladi bu diplomni butun germaniya va yevrosoyuz davlatlari tan oladi bu degani siz yevrosoyuzda tan olingan mutaxassis hisoblanasiz diplomingizni olganingizdan keyin bu kompaniya siz bilan kontrakt tuzadi va kontraktda sizga albatta yaxshi oylik maoshi ko'rsatiladi germaniyada hozir o'rta holda mutaxassislarning oyligi ikki ming besh yuz uch ming yevrodan boshlanadi va eng muhim joyi sizga germaniyadan vnj beriladi ya'ni vid на жительстvо yoki doimiy yashash ruxsatnomasi desa ham bo'ladi bu narsani qanday qoyil qoldinglarmi endi sizlarga ausbuildingni boshqa yo'nalishlar bilan va o'zbekistonda misol uchun oliy ta'lim olish bilan solishtirib ko'ramiz va undan keyin xulosa qilasizlar qaysi biri sizlar uchun muhimroq do'stlar endi sizlar bilan ausbildingni oliy ta'lim bilan tenglashtirgani harakat qilamiz birinchisi bilan biz o'zbekistondagi olingan oliy ta'lim misolida chizib chiqamiz o'zbekiston universitet. ikkinchisi bizda bo'ladi ousbuilding uni gapirib o'tdik va uchinchisi bu germaniyadagi universitet ya'ni studium ham deyiladi bu narsa birinchisi bilan sizlar bilan birga o'zbekistonni boshlaymiz o'zbekiston bu o'rta holda hozir yiliga yo'q deganda o'n ikki million so'm to'lash kerak kontrakt bo'lsa hisoblaymiz o'n ikki million so'm buni to'rtga ko'paytirib ketamiz nimaga desanglar bakalavrat to'rt yil ikkinchisi yana qanaqa xarajatimiz kontrakt to'lashdan tashqari sizda har kuni albatta harajatingiz bo'ladiku yurishingiz transport kiyim kechak yana kamida o'n ikki million so'm xarajat qilishga to'g'ri keladi yilma yil buni ham 4 ga ko'paytiramiz bu degani 48 va 48 million kamida buni birgalikda hammasini hisoblab ko'rsak sal kam 100 million 4 yil davomida chiqadi degani va undan keyin diplom bakalavr oldingiz lekin siz uchun eng katta tug'iladigan savol nima bo'ladi shunda to'g'ri bu ish bunga uchta savol qo'yib qo'yamiz endi germaniya universitetini solishtirib ko'ramiz germaniya universitetlariga kirish uchun sizdan birinchi talab qilinadigan narsa bu albatta til bo'ladi yana ham nemis tiliga qaytamiz ikkinchisi va eng muhimi bu mablag' chunki hozir germaniya universitetlarini talabiga yarasha siz yoki ota onangiz albatta o'zbekiston bankida eng kam miqdorda o'n uch ming yevro depozit joylashtirishi shart chunki o'n uch ming yevro depozit joylashmagunicha sizlarga viza berilmaydi va undan tashqari siz misol uchun to'rt yoki besh yil o'qiydigan bo'lsangiz sizga oyma oy, oy yashashingiz uchun germaniyada pul kerak bu yanayam mablag' va eng kam xarajat bu ming yevro atrofida bu degani sizni ota onangiz sizga oyma oy, ma oy mana shu ming yevro pulni jo'natib turishi kerak endi umumiy hisoblab ko'ramiz buni ko'paytiramiz o'n ikkiga va yiliga o'n ikki ming yevro xarajat deb hisoblaymiz buni ko'paytiramiz kamida to'rtga va undan tashqari mana bu depozit bu degani oltmish ming yevrodan oshiq xarajat chiqyapti germaniyada oliy ta'limga o'qish uchun gapni ochig'ini gapiradigan bo'lsam germaniyada yoki yevropa hududida yurgan bolalarni universitetlarda o'qib yurgan bolalarni haqiqatdan ham o'qiydiganlarini juda kamdan kam ko'raman nimaga ko'pi mana shu xarajatlarni yopish uchun ota onalariga og'irlik tegmasligi uchun ishga chiqib ketishga majbur ishga chiqib ketdingmi bu degani san o'qimaysan degani shuning uchun ham germaniya universitetini tugatgan odamga yevropadan ya'ni germaniyani o'zidan ish topish juda qiyin chunki birinchisi bilan tajribasi yo'q a nemetskiy kompaniyalar hammasi albatta tajribali odamni qidirishadi chunki u bularni mablag'i bu juda og'ir masala bunisi ham bunisi ham lekin auzbildingni olamiz birinchisi bilan ketish uchun sizga katta mablag' kerak emas sizdan ketadigan xarajat bu faqatgina nemis tilini o'rganish kurslarga qatnaysizmi maktablarga qatnaysizmi yoki masalan internet orqali ham foydalanib siz nemis tilini o'rganishingiz mumkin sizga bu narsaga 8 oy 9 oy balki 12 oy ketib qolishi mumkin shaxsan men shunaqangi bolalarni ko'rdimki, 6 oyda ham b 1 gacha o'rganganlarni ko'rdim mana bu sizni xarajatingiz. u xarajat qancha bo'lish faqatgina sizga bog'liq qanchalik siz tez o'rganasiz qanchalik siz мотивированный bo'lasiz va qanchalik siz o'zingizga kelajakni qurmoqchi bo'lganingizda va qolgan xarajatlaringiz bu albatta viza olish bilet olish va hokazo xarajatlar bu ham katta xarajat emas chunki jami hammasini hisoblab ko'rsak rosa borsa ming dollarga borib qolishi mumkin toshkentda hozir bilishim bo'yicha nemis tili kurslaridan o'qish o'rta narxini hisoblab ko'rsak bu oyiga yuz dollar atrofida endi hisoblaymiz siz o'n ikki oy nemis tiliga o'qidingiz bu degani bir ming ikki yuz dollar va ming dollarna ketish uchun xarajat qildingiz bizda nima chiqdi bizda chiqdi ikki ming ikki yuz dollar siz ikki ming ikki yuz dollar xarajat qilib germaniyaga ge kelib ham o'qishni ham ishni boshladingiz va birinchi kundan boshlab sizga mana shu ming yevro oylik to'lanyapti oddiy hisoblaganimizda siz ikki oyda butun yil davomida qilgan harajatingizni chiqarib olasiz oyma oy ay sizga ota onangiz mana bu pulni jo'natib o'tirmaydi mana bu depozitni joylashtirish de kerak emas to'rt yil vaqt bakalavriatda o'qib yo'qotib yurmaysiz va o'qishingizni tugatganingizdan keyin qayerga ishga kirsam deb o'ylamaysiz chunki sizni ishingiz kafillangan agar to'g'ri o'qisangiz germaniyada manimcha bu juda zo'r imkoniyat misol uchun germaniyada outbilding yo'nalishiga qatnashadigan eng birinchi o'rinda turadigan bu turklar turklarni tarixi germaniyada 60 yillar boshlangan hozirgi kungacha germaniyada 10 milliondan oshiq turk xalqi yashaydi O'zbekda kam joyi bormi bunga manimcha yo'q biz juda ham aqllik xalq deb hisoblayman bizni de butun dunyo tanogan. bu yerda harakat faqatgina sizlarda sizlardan hech kim mablag' so'ramaydi sizlarni hech kim o'qishga majburlamaydi siz o'zingizni o'zingiz majburlashingiz kerak и e eng birinchi o'zigizni majburlaydigan narsa bu nemis tilini o'rganishingiz chunki kelajagiz shunda bo'ladi o'ylab ko'ringki siz germaniyada uch yil davomida kasb hunarni o'rgandingiz chunki kasb hunarlar juda ko'p o'zbekistonda hozir xato o'ylash paydo bo'lgan kasb hunarni o'rgansam bu xuddi ptuni o'rgan o'rganganday bo'laman yo'q aslisida bu bunaqa emas autbilding yo'nalishi germaniyada politsiyada ham bor qanday deb so'rasanglar juda oddiy politsiyaga yosh bola keladi o'n sakkiz yoshiga kirgan balog'at yoshiga kirgan uni olib uch yil davomida tarbiyalab unga oylik to'lab undan zo'r politseyskиy mutaxassis qilishadi yoki bilasizlarmi ousbuilding eng qimmat oylik oladigan yo'nalish qaysi biri bu aviadispetcher да shunaqa yo'nalish ham bor o'qishi to'rt yil oyma oy olish mablag'i ikki ming ikki yuzdan ikki ming uch yuz yevrodan boshlanadi lekin o'qishini tugatgandan keyin ham oyligi avia oyligi hozir sakkiz ming yevrodan boshlanadi germaniyada lekin aviadispetcher bo'lish uchun birinchisi bilan angliz tilini kamida 8-9 IELTS da bilish kerak va nemis tilini c 1 darajasida bilishingiz kerak da lekin menimcha kelajakda 4 yildan keyin 5 yildan keyin 7 8 to'qqiz ming yevro oylik olish uchun germaniyada yashash uchun o'qish arziydimi shu savolga javob beringlar birinchisi bilan o'zingizlarga o'zingiz javob beringlar man taklif berayotgan narsani yana kimdir taklif beryaptimi ma? man hali eshitganim yo'q shuning uchun azizlarim hamma takliflarimni sizlarga berdim misollarni chizib berdim yana ham takrorlab takrorlab balki bu videoni ko'rib boshqa bir fikrlarga ega bo'larsiz bunisini man bilmayman lekin qo'limdan kelgunicha men har bir bolaga o'zbekistondan germaniyaga Ausbildung orqali ketishga yordam berishga tayyorman mana qo'lim qo'limni cho'zib turibman sizlardan faqat nemis tilini o'rganish nemis tilini men qatta o'rganaman deb savol bersanglar kurslar juda ko'p ochilyapti biz o'zimiz ham hamkorlarimiz bilan birga hozir shu nemis tilidan dars berish kurslarini ochishga harakatdamiz yaqinda yaxshi yaxshi yangiliklarni tarqatamiz sizlarga faqatgina sizlardan harakat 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 va sabr sabr bilan o'qisanglar mana shu nemis tilini sabr bilan o'qib olsanglar albatta ishonamanki germaniyaga borib ausbilding orqali juda zo'r kasb hunarni o'rganasizlar va kelajagingiz albatta juda ham yaxshi bo'ladi tabiiyki bir savol tug'ilishi tug'ilishi mumkin bu joyda man bordim ming yevro oylik yoki stipendiya olyapman o'qishim tekin o'qishinglar haqiqatdan ham tekin chunki sizlarni qabul qiladigan kompaniya zavod bo'lsin kompaniya bo'lsin fabrika bo'lsin farqi yo'q uch yil davomida o'rta holda sizlarga ellik ming yevro xarajat qiladi ellik ming yevro bu juda katta investitsiya men borganimdan keyin bu 1000 yevro menga nimaga yetadi de desanglar birinchisi bilan sizlarni eng muhim joyi sizlarni yashash joyinglar bilan ta'minlab berishadi bu juda yaxshi yashash joylar ko'p joylarda kvartira berilyapti albatta siz bir o'zingiz bu kvartirada yashamaysiz bu student hayoti o'tkaziladi 2 3 4 kishi ham balki bo'lishi ham mumkin yoki общежития bo'lishi mumkin lekin eng muhim joyi sizlarni shu yotoq bilan ta'minlab berishadi ming yevro yashashga yetadimi albatta yetadi albatta yetadi germaniyani asli narxlari qimmat emas buni borgandan keyin har bir odam o'z misolida bilishi va tushunishi mumkin va undan tashqari kelajakda man hozir yaqin orada germaniyaga qaytganimdan keyin sizlarga yangi yangi roliklarni chiqargani harakat qilib turaman narxlar bilan tanishtirish uchun ish joylar bilan tanishtirish uchun kasb hunarni o'rganish bilan tanishtirish uchun harakat qilinglar bolalar vaqtinglarni bekorga o'tkazmanglar hayot juda tez o'tib ketadi bu shansni ishlatish kerak bunaqa shans har kuni ham berilmaydi biz hozir xudoga shukur shu narsaga tayyor bo'lib qoldik bizga qo'shilinglar yana bir takrorlayman man alisher sodiqov germaniya savdo sanoat palatasini o'zbekistondagi vakili sifatida sizlarga yordam berishga tayyorman e'tiboringlar uchun rahmat yana kelajakda sizlar bilan ko'rishamiz albatta muvaffaqiyat tilayman